Bismillahirrahmanirrahim. Usul-i itikad ahli sünnet ve cemaat kitabından sünnetke ergeçlik, sünnette mahkem tutuşluk, sahabeler yuhun tutuşluk hakkıdaki hadislerde okutkendik. Bu yüzü 21. hadis. İsnad ben kiltirledi. Abdülmelik bin Marwan'dan ennehu se'ele غضيد بن الحارث عن القصص ورفع الأيدي على المنابر فقال غضيف إنهما لمن أمثل ما أحدثتم وإني لا أجيبك إليهما لأني حدثت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما من أمة تحدث في دينها بدعة إلا ضاعت مثلها من السنة فالتمسك بالسنة أحب إلي من أن أحدث بدعة. عبد الملك بن مروان غزيز بن الحارث تنسلت له. عبد الملك بن مروان كم خليفة. غزيز بن الحارث تنسلت له. قصلا الحائر قصلا أيتب من برد قول لرد كتر الدعاء خلص ليك لرد حقدا. مثلاً حاضر من برو من برد دعاء خلنا ده. خبرن كين. Lekin qo'lni ko'tarilmaydi. Bir shunaqa bid'atlar chiqqan va biz tomonda shunaqa shakllik imomlar xutbadagi qo'lni ko'tarib duo qiladimi? Qo'lni ko'tarib duo qilmaydi. Ana shu qo'lni ko'tarib minbarda duo qilish haqida so'rayapti ya'ni. Shunda g'oziyda aytdiki, bular eng yaqinda paydo qilgan bid'atlaring dedi. La min amsali ma ahdastum. Eng ya'ni haligi bu mag'rur paydo qilgan bid'atlaringdan deyapti. Xalifaga aytdi ya'ni. Men sizga bu narsalarga ijobat qilmayman degan. Ya'ni har xil oldi qochdi qissalar aytishga minbarda chiqib va shunaqa qilib qulni duoni duoda qulni ko'tarib minbarda xosatan duo qilishga ijobat qilmayman. Nega desa, chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan menga hadis aytilgan, eshitganman deyapti. Qaysiki ummat dinida bir bidat paydo qilsa, shuni mislicha sunnat yo'qoladi. Bu din mana aytamiz-ku, bir to'la qadahga o'xshaydi, bir lim-lim. Çünkü bir tomchi tomsa, iloji yo'q bitta toshib ketadi-yu. Din ham xuddi shunday. Al-yawma akmaltu lakum dinakum deganda nima bo'lgan? Dinni komil qildim deganda to'liq bo'lgan din. Unga quddindan deb turib qo'shimcha bir tomchi tashlaysizmi, iloji yo'q nimada chiqib ketadi uning evaziga. Dinda qanaqangi bidat paydo bo'lsa, o'shani muqobildagi sunnat chiqib ketadi. Masalan, hozirgina aytamiz, odamlar shu mavlud degan bidatni chiqarib olganda, endi bir yilda bir mavlud oyi kelsa Rasulullohga salovat aytadi, shu bilan boshqa salovat aytmay yuraveradi. Mavlud kelsa zo'r qilib bitta mavlud qilib beramiz bo'ldi deydi. Odamlar shunaqa qilib qo'yganda, ya'ni qanaqangi bidat chiqarilsa nima bo'ladi? Uni ziddida bo'lgan sunnat zoyi bo'ladi. Masalan, o'zlari shariga onalarni e'zozlash kuni, onalarni hurmat qilish kuni deb 8 mart chiqargan u. Yil bo'yi yuradi, biroq so'ramaydi ham xol ahvol. 8 mart kuni bo'lganda kelib o'sha kunni bir eslab qo'yamiz bo'ldi, shu bilan hammasi yaxshi bo'lib ketadi deydi. Ana shunaqa qilib, ana bir bidat paydo qilindimi, uning evaziga nima bo'ladi? Bir sunnatlar dinda o'chib yuboriladi, deyapti ya'ni. Shuning uchun ham sunnatni tutishlik menga bidat chiqarishdan yaxshi dedi. Bu narsa aslida sahobalardan kelgan. Bir sahobiy minbarda bir inson duo qilib, qo'lni ko'tarib duo qilayotganligini ko'rib qolib xutbada. Qabbahallohu hataynil yadayn degan. Alloh qabul qilsin bu ikki qo'lini degan. Men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni shuncha ko'rganman. Bitta qo'llarini ishora qilib duo qilardilar minbardan keyin degan. Ya'ni shu ishora sababani osmonga ko'tarib duo qilardilar. Minbarda turib, shuning uchun xutbada duo qilinmaydi, qilinganda ana shu qo'lni ko'tarilmaydi. Duo qilinadi. Duodan keyin qo'lni ko'tarib duo qilinmaydi, ya'ni. Hop. Keyingi sinot Ammaratum nisilada Ammar ibn Sila Abdullohdan qala يجيء قوم يتركون من السنة مثل هذا يعني مفصل الإصبع فإن تركتموهم جاءوا بالطامة الكبرى عبد الله تيبتلر بل قوم لر كرادة سنتن من شو تجينا ترك خلاد بر بغم نكورست يعني بدات لر قندي باش لانش تجينا سنت لر قندي يقال كيش تجينا شو تريد بر آدم لر كرادة سنتن من شو تجينا ترك خلاد بر ما غنى بغم مشارك دياب Agar shularni sizlar qo'yib qo'ysanglar o'z holiga, keyin katta musibatlarni olib keladi. Katta-katta sunnatlarni tark qilib, uniga katta-katta bid'atlarni olib keladi ya'ni. Wa innahu lam yakun ahlu kitabin qat illa kana awwalu ma yatrukuna as-sunnah. Wa inna akhira ma yatrukuna as-salat. Wa laula annahum yastahiyuna la taraku as-salat. Har qanday ahli kitob bo'lsa,
albatta eng birinchi tarix qiladigan narsasi sunnat bo'lgan deyapti. Ya'ni qanday adashib ketgan ana kitoblar mana. Sunnatlarni tark qilib boshlar, shu bilan keyin adashib ketgan deyapti. Qaragi, shuning uchun ham sunnatlarni tark qilgan odamga farzni hurmati ham o'z nazdidan hali unchalik bir parvosiz bo'lib qoladi. Masalan, bir odam ishni yopib qo'ydi. Masalan, bir odam agar farzlarda ham sunnatlarda ham qoim qilib o'qiyotsa, haligi odamga sunnat tark qilishni o'zi bir katta bir musibat ko'rinadi, farzni tark qilish haqida xayol ham so'ramaydi u odam. Doim sunnatlarga amal qilib yurgan odamda sunnat tark qilishligi o'zigina unga bir katta bir og'ir narsa tuyuladi. Endi agar sunnatlarni o'qimay yurgan odam bo'lsa, farzni tark qilishlikda ham qiymati u darajada bo'lmaydi unga. Shuning uchun aytayaptiki, birinchi tark qiladigan narsalar nima bo'ladi deyapti? Sunnatlar tark qilish bo'ladi deyapti. Va eng oxirgi tark qiladigan narsalar esa nima bo'ladi? Namoz bo'ladi deyapti. Eng oxirgisi ham. Agar ular hayo qilmaganda edi, namozni tark qilib qo'yardi deyapti. Ya'ni uyalgandan o'qiydi demoqchida. Uyalgandan o'qiydi. Agar shu hayosi bo'lmaganda edi, namozni tark qilib qo'yardi deyapti. An Abdullah qol. Ya'ni Ibn Mas'ud Muhammad. Kayfa antum إذا لبستكم فتنة يربو فيها الصغير ويهرم فيها الكبير إذا ترك منها شيء قيل تركت السنة عبد الله مسعود deyaptilar. Qanday holatda bo'lar ekansizlarki, sizlar bir zamonlar kelsa. Agar fitnalar sizlarga kiyilib olsa. Fitnalar ya'ni hammani o'rab olsa, qurshab olsa. Kichkinalar shu fitnada o'sib ulg'aysa-da, kattalar shu fitnada qarigan bo'lsa. Ya'ni hamma umrini o'sha bid'at bilan fitna bilan o'tkazgan. Hattoki o'sha bid'atlar tark qilinganda sunnat tark qilindi deb qolsa deyapti. Hozir shunaqa emas. Ya'ni shunday o'rganib qolganki, chollar shu narsada din deb katta bo'lib qarigan, yoshlar ham shuni din deb ulg'ayib katta bo'lyapti. Shu darajada borganki, endi o'sha bid'at tark qilinsa odamlar nima deydi sen? Sunnat tark qilding deydi. Ana shunaqangi masalalar, ya'ni o'zimizdagi bid'at xurofotlar. O'sha bid'at o'zi o'shani tark qilsangiz sizni nima deb nomlaydi? Shu sunnatni tark qildik deb nomlaydi deyapti. Qila Ibn Mas'udga aytildi mana. Mata zalika ya Abu Abdurrahman? Qachon bo'ladi bu gaplar deganda qol aytdiki, zalika idza zahaba ulama'ukum. Bu ulamolaring yo'qolib ketsa bo'ladi deyapti. Haqiqatda shundayda bizda masalan, dunyodagi bitta bittasi ekan degan olimiga qarasangiz, o'zi endi bir arab tilini o'rganib chiqib, tekta kitob o'qigan odam bo'lib chiqadi ya'ni. Yo'q, haqiqatdan ulamolar yo'q ya'ni. Eng ahli ilmman degan odamlar shunaqa bo'ladi. Mutolaa chiqsa bizda ahli ilm yani. Bir odam yani. O'zi kitob o'qishlikka kirishish bu endi haligi emaklab yurishni boshlagan bola deganida bo'lgan. Kitob o'qishga kirishish yani. Agar ulamolaring qolib ketsa shunaqa bo'ladi deyapti. Va johillaring ko'payib ketsa shunaqa bo'ladi. Va qorilaring ko'payib ketsa, fuqaholaring kamayib ketsa deyapti. Ammo qori yozib olishar Qur'onni. Fuqaholar yo'q, ya'ni uni tushunganlar yo'q. Va oxirat amali bilan dunyo istasa deyapti. Va dindan boshqa narsa uchun fiqh istasa. Oxirat amali bilan dunyo istasa, ana shu mansab uchun o'qiydi, boshqa uchun o'qiydi va dindan boshqa narsa uchun fiqh o'rganadi. Haligi dunyo uchun deganida bu ham. Fiqhni ham o'rganadi. Shu odamlardan haligi masala yechib yurib, obro' olish, pul olish va hokazo. Mutafaqquh li g'ayriddin. Xo'p. Bu ustod mana imom Dorimiyda kelgan ekan. Tag'ayyuru zaman va ma yahdusu fihi degan bobda. Zamonlar o'zgarib, nimalar paydo bo'lishligi degan hadis sahih ya'ni. Asar ya'ni hadis emas nima? Asar. Xo'p, keyingi ustod Ibn Abbos radhiyallohu anhu modan. Qala ma ya'ti 'alan-nasi 'ammun illa ahdasu fihi bid'ah. وأمة السنة حتى تحيا البدع وتموت السنن وسمعته يقول حتى تزهر البدع ابن عباس aytdi odamlarga qanday yil kelsa albatta o'sha yilda bir bidat paydo qilinadi hamma yilda o'zini bidat bo'ladi deyapdi-da har bir yilda bittadan bidat paydo qilishadi va bittadan sunnatni o'ldirishadi hattoki bidatlar yashab sunnatlar o'laveradi va samiatuhu yaqul hatta tazharul bid'a deyapdi bidatlar zohir bo'lib ana shu sunnatlar o'lib ketaveradi Albatta yo'qolib ketmaydi zamon shu haligi aylanib kelaveradi bir sunnat
o'ladi, bir sunnat tiriladi, bir bidat o'ladi, bir bidat tiriladi. Aylanib mana shu qiyomatgacha shu g'ildirak aylanaveradi, ya'ni Alloh qonuni shunaqa endi. Bir xil turmaydi hech qachon ya'ni. Hop, keyingi isnod Ibn Umar radhiyallohu anhu qala kullu bid'atin dalala va in ra'aha an-nas hasana. Ibn Umar aytayapti, har qanday bid'at zalolat, agarchi odamlar bid'atni hasana deb yursa ham. Yaxshi bid'at bu. Aynen şu meseleyi getirdi. Yani sahih isnad Bayhaqi'de kigen. Her kandı bidat ne yaptı? Zalalat. Agarçı adamlar onu hasan adı görse yani. Abdullah ibn Deylemi'den kala inne avvela zihabiddin terkü sünnen av terkü sünne yezhabuddini sünneten sünneten keme yezhabul havlu kuvveten kuvveten. Dinning ketishining eng avvali sunnat tark qilinishligida deyapti. Sunnat tark qilinishligidan din keta boshlaydi. Din sunnat va sunnat bo'lib yo'qolib ketaveradi, xuddiki arqon quvvatma quvvat uzilib ketavergandek. Ya'ni ip uzilib ketavergandek. Biz buni aslini haligi hadisda ham bor dedik-ku. Tunqadu urvatul islam urvatan urvatan deganlar. Hadis bor bu, sahih hadis. Islom bog'ichlari arqon bo'lsa, arqon tolalari birma-bir uzilib boraveradi odamlarda. Avvaluha al-hukm va oxiruha as-salat deganlar. Birinchisi hukm, oxirgisi namoz deganlar. Dinda mana shu sunnatlar birma-bir uzilaverishligi, xuddiki arqonni iplari birma-bir uzilaverishligidek gap. Endi mana shundan bilasizda, hali sunnatlar nima bo'libdi, bitta sunnat tarqisa deydigan odamlarni qanaqangi fikrlashligini. Masalan, bir arqon bo'lsa mana qarang hozir. Masalan, bir sim bor mana. Uyga kirgan mana internet simi bor masalan. Shu internet simi masalan 10 talar, 5 ta simdan tashkil topgan. Eshigi qisilib qolsa uzilib ketgan yo'q, to'g'rimi? Qisilib qoldi degani. Lekin qisilib qolish degandan siz bilasizki, shu bir kun uzadi shuni, to'g'rimi? Shunda nima deysiz? Yo'q, chiqar buni, boshqatdan tiqamiz deysiz. Buni uyib, shu tegmaydigan qilib yaxshilab tiqamiz deysiz. Hariga bitta ikkisi uzilib ketsa nima qilib demaysiz degani. Xuddi shunaqa sunnatlarda ham odamlar ajnoq qilib ko'rish kerak-da, ha sunnat tark qilsa nima bo'ladi endi? Xo'p, hozir nima bo'lmaydi to'g'ri, lekin nima? Oxir oqibat borib uzilib ketadi dindan inson ya'ni. Hariga oyatda ham ma'nosi shu o'tdi-ku, "Fayahzarillazina yukhalifuna an amrihi" an tusibahum fitnatun degan. Rasululloh amriga xilof qiladigan sunnatlar tark qiladiganlar ana shunaqa shunday yetishligidan ogoh bo'lsin. Wa qala ibn Daylami sami'tu ibn Amr yaqul mabtudi'at bid'atun illa izdadat mudiyan wa la turikat sunnatun illa izdadat hawiyan. Har qanday bid'at paydo qilinsa illa izdadat mudiyan, uni yo'li ziyodalashaveradi deydi. Yani rivoj topaveradi. Har qanday sunnat tark qilinsa pastga qarab ketaveradi deydi. Ya'ni bitta bidat chiqardingizmi, ikkinchisi ham chiqib turadi orqasidan deyapti-da. Ikkita bidat chiqarsangiz, uchta bo'lib turadi. Virusda ya'ni ko'payib ketaveradi-yu chiqqan sari maydalashib. Ammo sunnat bo'lsa, har qachon bitta sunnat tark qildingizmi, pastga qarab ketaverasiz deydi. Qanchalik ko'p tark qilsangiz, shunchalik undan keyingi tark qilishingiz osonlashib ketaveradi. Ilazdada hawiyan degani pastga qarab tushishligi ziyoda bo'lib ketaveradi. King is not Hassan Atiyadan. Qala mabtada'a qawmun bid'atan fi dinihim illa naza'a Allahu min sunnatihim mislaha thumma la yu'iduha alayhim ila yawm al-qiyamah. Har qachon bir qavm dinlarida bir bid'at paydo qilsalar, albatta Alloh sunnatlardan mislicha olib qo'yadi. Bitta bid'at paydo qildingizmi, evaziga bitta sunnatni Alloh olib qo'yadi sizga. Amal qilmaydigan qilib qo'yadi. Keyin ularga qiyomatga qadar qaytarmaydi shuni deydi. Endi albatta bu o'sha bid'atni yo'qotmaguncha. Bid'atda turibsizmi, qiyomatgacha ham qaytmaydi sunnat sizga. Qachon bid'atdan tiyilsangiz albatta qaytaveradi. Chunki eng katta bid'at masalan shirk bo'ladigan bo'lsa, shirkdan tavba qilsa tavhidni beryapti-ku Alloh va. Shuning uchun hozir bu yerda bu gapni shunaqa tushunishimiz kerak. Biz qiyomatgacha sunnat qaytmaydi degan maqsad nima? Bid'atda tursa inson. Bid'atda tursa hech qachon sunnat qaytmaydi. Kingis not Abdullohdan qala ala la yuqallidanna mushkaydan shu la yuqallidanna muqot mushkaydan shu la yuqallidanna la yuqallidanna ahadukum dinahu rajulan biror talaring dinida biror kishiga taqlid qilmasin. Katta gap mana. Biror kishi dinda birovga taqlid qilmasin. Ya'ni dinni ramzi deb biron o'ylamang. Mana shu odamga o'xshagan dindor bo'lishim kerak. Hech qachon ya'ni.
biror kishi bizga dinda ramz bo'lolmaydi. Xuddi o'shunaqangi dindor bo'lishim kerak. Endi to'g'ri, olasiz odamdan xislatlarni. Lekin taqlid degani nima degani? Ana shunaqa bo'laman deb olish. Birodan biror xislatni olmang deyotgani yo'q bu yerda. Olasiz, birodan chiroyli xislat bo'lsa olasiz uni. Faqat dinda o'shanga taqlid qilmaysiz. Falonchidaqa dindor bo'laman men ham, falonchidaqa yaxshi odam bo'laman degani. Falonchi iymon keltirsa iymon keltiradi, falonchi kofir bo'lsa kofir bo'ladi. Ana shuni tushunyapti qanaqa deb. Ana shunaqa dindor bo'ladi. Shu nima desa shu deyman. Agar fa'in kuntum labudda muqtadina fabil mayyit. Agar yo'q, albatta men ergashishim kerak, ergashmasam bo'lmaydi. Qaydan tushunaman men o'zim deydi-yu. Qaydan topaman men deydigan bo'lsa, o'lib ketgan zotlarga iqtido qilsin. Kim o'lib ketgan zotlar? O'lib ketgan zotlar ham fitnada o'lib ketgan bo'lishi mumkin-ku. Bu yerda o'lib ketgan zotlar sahobalar ya'ni. Haqda o'lib ketgan o'sha tobiylar ana shularga ergashsin, chunki tirik odamga hech qachon fitnadan xotirjam bo'linmaydi. Ya'ni tirik odam har lahzada aynishi mumkin. Har lahzada. Unga fitnadan xotirjam bo'linmaydi. Endi siz unga agar shukur ko'rona ergashib hamma gapini gap deb olsangiz, har qadam fitnadan sizdan fitlandingiz deganida, o'shani qalbida yurasiz ya'ni. An Abdullah qol la tuqallidu dinakum ar-rijal fa in abaytum fa bil amwat la bil ahya. Yana Abdullah ibn Mas'ud ya'ni aytadilar. Dinlaringda biror kishilarga taqlid qilmanglar. Agar unamasanglar yo'q biz taqlid qilmasdan din to'g'olmaymiz desanglar, o'lgan zotlarga taqlid qilinglar, tiriklarga emas. Bu ham o'sha ma'no. Tiriklar chunki har lahzada tanansin. Hop, keyingi isnod Ali ibn Tawus, An Tawus, Ali ibn Abbas, Ibn Abbasdan anna Muawiyah taqala la Muawiya radhiyallohu anhu Ibn Abbasga aytdilar. Radhiyallohu anhu. Anta ala millati Ali. Muawiya radhiyallohu anhu Ibn Abbasdan so'rayaptilar. Sen Ali'nin milleti de misin diyor. Yani Ali'nin yolu da mısın diyor. İbn Abbas getiriyor. Şimdi İbn Abbas ettiler ki yok dedi. Ve la ala milleti Osman, men Osman'ın milleti de emmez ben lekin. Yani karayın, bana bir de hazır İbn Abbas radıyallahu anh'ını kimdir uylaştığı mümkün de Muammer radıyallahu anh'ı soru kendine ikiyen şimdi halife adam soru yaptı. Muammer radıyallahu anh'ı malum ki zalalet demez bari benim bu kendine. Muammer radıyallahu anh'ı mesela küfürge çakır etken yoktu bari bu. Çünkü içinden hop deyip koyuyorum. Yok yani ma'alidu millet demez ben. Degen bu işi mümkün o. Emez de yani. Çünkü men ma'alidu millet demez ben deyip de. Lekin uz navbatı da siz hem cüda kuvanmayın. Osmanlı'ya millet demez ben deyip de. Çünkü Muammer radıyallahu anh'ı kimini tarafdarı bugün? Osman radıyallahu anh'ın tarafdarı bugün. Cengi uzun için başlayın. Osman radıyallahu anh'ın hatırını topamız, uldıramız. Degen gepten şu başlayın. Ali radıyallahu anh'ı şunu için ular malumat qo'yishgan, sen Usmonni qotillarga boshpana beribsan deb. Usmonni qotillarga boshpana beribsan sen deb shu ma'lumotdan boshlangan Ali roziyallohuga ta'na. Hop, shuning uchun Usmon roziyallohu anhu ham millat emasman deb. Endi qarang aslida Ali roziyallohu anhu millatda bo'lish bu zalolat emas-ku, to'g'rimi? Chunki Usmon roziyallohu anhu millatda bo'lish bu zalolat emas-ku, lekin Ibn Abbos roziyallohu anhu yuqoridagi ma'no ta'kidlab hech qachon biz bir kishining dinida bo'lmaymiz biz. O'sha odam dini qanaqa bo'lsa bizdan shunaqa bo'lamiz. Shuning uchun hozir ham aytyapmiz, yoqsin, yoqmasin, kimga yoqsa, kimga yoqmasa, puloni bo'lmaydi hech qachon inson. Puloni bo'lmaydi. Bir yo'nalishga o'zini nisbat berib olgan salafiymi masalan, yoki boshqami, o'shanaqa bo'lmaydi hech qachon inson. To'g'ri kelmaydi bu narsa ya'ni. Hop. Vala ala millati Usmon deyap. Valakinni kimman desa, ala millati Nabiy sallallohu alayhi vasallam. Rasulullohning millatidaman. Boshqa hech qanaqangi nom ostidaman. Aslo nom ostida emasman. Chunki bugungi kundagi gaplar ham chiqsa, ishchimisan desa, yoki jabhachimisan desa, yoki boshqa tolibonmisan desa, hech qanday bu inson uyalib o'tiradigan, xijolat bo'lib o'tiradigan yoki bir kinoya qilib o'tiradigan gap emas. Men hech kimman, ishchi ham emasman, men jabhachi ham emasman, men tolibon ham emasman. Bu tog'otlardan qo'rqqandan emas bu. Bu firqalanmaslik uchun ya'ni. Kimda haq tomoni bo'lsa, o'sha tarafman lekin biz o'z navbatida. Kimda xato tomoni bo'lsa, o'shanga qarshiman deysiz. Keyingi ustod Umar ibn Abdul Azizdan. Sanna Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va ulatul amri ba'dahu sunanan. Al-akhdhu biha tasdiqun li kitabillahi azza va jalla. Umar ibn Abdul Aziz aytibdilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va Rasulullohdan keyingi ulatul umrlar, xulafoy roshidlar
sünnetlerde belirleyip geçişti. Yani şu sünnetlerde alış Allah'ın kitabını tasdiklaş buladı. Ve taatli kamilliği buladı. Ve Allah'ın dininde kuvvetleniş buladı. Biror kişi ularda o'zgartirishga haqqi yo'q deydi. Va almashtirishga ham haqqi yo'q va ularga xilof bo'lgan kishining ra'yiga qarab o'tirishga ham haqqi yo'q deydi. Xulofay rosidinlar deydi. Gapirgan gapiga xilof bo'lgan gapga qarab ham o'tirilmaydi. Bunaqa gapga deydi. Kim o'sha xulofay rosidinlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam va xulofay rosidinlar tuzib berib ketgan sunnatlarga ergashsa, ana shu hidoyat topadi. Kim shu bilan yo'l istasa shu bilan yo'lni ko'radi. Man istab solobi ha absor deydi. Kim shunga xilof qilsa-da va mu'minlar yo'ldan boshqaga ergashsa, Alloh burilgan tarafiga qarab burib qo'yadi va jahannamda kuydiradi. Naqadar yomon joy deydi. Bu aslida oyatda kelgan bu. Ammo yucha qiqir rasulun min ba'di ma tabayyana lahu al-huda va yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Shu oyat bu. Xo'p, Auza'i aytadilar Zuhriydan. قال كان من مضى من علمائنا يقول الاعتصام بالسنة نجاة. وكان علماء لارمز أيت شرط سنة تشرك نجاة إيشارة سنة تشرك. وعلم تيز دق حبس قب كتلنا يعني علم كتلة كتلة هذا يقنده. فنعش العلم ثبات الدين والدنيا. علم نين نعش ديانا يعني جل بيش دشلي يعني أنت عاش دي لذي يعني. Çaraqlaşlığı, din ve dünyanın sabitliğidir diye. Ulamalar keçtiği ise bunun hepsini keçtiğidir diye. Zahabul ulema, zahabul zalike kullihi. İbn-i Şihab etedi Zuhri. Balagana an ricalin min ahlil ilmi ennehum kanu yakulun al-i'tisamu bi sünneti necad vel ilmu yukbadu qabdan sari'an fena'şul ilmi sebatu d-dini ve d-dunya ve zihabu zalike kullihi fi dihabil ilmi. Dünya ve dinin ahiretin sabit kalemli keçiliği ve şu ilimli keçiliği bilen buradır. Siyak-ı Baruya Ayin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fil hassi ala ittiba'il cema'a ve sevadil a'zam ve zemmi tekellufil ra'yi ve rağbati ani sünneti vel va'id fi mufaraqatil cema'a. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den kılınan rivayetler, cemaatke ilgeçişke undeligen rivayetler. Cemaat diken de şu Müslümanlarda cemaat uçken salaf sallallahu, sahabeler, tabi'inler. Savadul a'zam diken de büyük kette tude cemaat diken, savad diken. Ve ray tekellufunu mezemmet kılınan. Ray tekellufu diken de insan rayı bilen yani fikri bilen uzunca bir nesillerde tekelluf diken çıkarışlıyor. Fikri bilen bir nesillerde sünnetki kılaf kılıp uyulup topuşluyor. Mazammat qilinganligi, sunnatdan yuz o'girishni qoralanganligi, jamoatga firqa solganda vaid kelganligi. Jamoatga degandan maqsad bu yerda aytdik-ku, har kim o'zi yashab turgan jamoat emas. Chunki o'zi yashab turgan jamoati xurofatga botib kelgan bo'lsa, u yerga o'zi firqa solib kelinadi. Qanday degan ma'noda? Firqa solib kelinadi degan ma'noda haq topib kelinadi bu yerga. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan shu uchun aynan mushriklar firqa solding deb ma'lumot qildi-yu. Jamoatga firqa solinmaydi deganda bu yerda maqsad Müslümanlar cemaati tutasıya. Uşenge fırka salınmıyor. Muhammed'in İsmail el-Bukhari'den Müsa'il Bukhari'deki yine hadis yani. Sınavdan bir yakın ve Bukhari'de sınavdı yani. Haddesine Sa'id ibn Abi Meryem kala Haddesine Muhammed ibn Cafer kala akbarına Humeyd ennehu Semih Anas ibn Malik'in yakul İnne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kal Wallahi inni la akhşakum lillah ve atqakum lah وَمَنْ رَغِبَ عَنْ سُنَّتِي فَلَيْسَ مِنِّي أَخْرَجَهُ الْبُخَارِي عَنْ سَعِيدٍ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dediler, Allah ki kasem ki men sizlerde en Allah ki korku edigenlerin ve en takva kıl edigenlerin. Yani Resulullah da korkuştan aşça korkuş ve aşça takvanı izle bitirilmeyin. Kim sünnetimden yüzü girse, menden mevessizler. King isnadlarım şu, Abdullah ibn Amr'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dediler, مَنْ رَغِبَ عَنْ سُنَّتِي فَلَيْسَ مِنِّي Kingi Sinat, Abu Hurayra radiyallahu anhudan, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem etler, Men haraca minet ta'ati ve faraqal cemaate, mâte miteten cahiliye. Kim ta'attan çıkıp, cemaatten acirlese, cahilana uyum topladı. Ta'attan çıkıp diken de, boşluktu. Halifanı huyruğundan çıkıp, cemaatinden acirep, şuna kılıp ulse, cahilana uyum topladı diken. Yani eğer, şuna kanki halifeli gül edigen bulsa, o şeyinde boşluktu ta'at kımasından, ta'atta, büyürgende, becermesinden çıkıp ulse eğer.
Keyingi hadis Abu Hurayra radhiyallohu anhu da Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Man xoraja min at-to'ati va faraqa al-jama'ata famautuhu jahiliyya. Wa man xoraja ala ummati yadribu barraha wa fajiraha la yatahasha min mu'miniha wa la yafi li dhi ahdiha falaysa minni wa man mata tahta ra'yatin 'ammiyya yaghdabu li'asabiyya aw yuqatilu lil'asabiyya famautuhu jahiliyya." Bu hadisdan ko'p kerak hadis, hozirgi fitna zamonlarida inson buni yodlab olish kerak. Kim taatten çıksa, cemaatten ajralsa, cahilane ölüm taptı. Bunu düşünürlük ki, orada ettik. Kim ümmetimge karşı çıkı olup, yakşısı var mı, faciri var mı, hemmesi boyunun çapketi olursa, hiç mümineden çetlerini oturmasa, yani bana yakşı adamı kendim, ajralatı oturmasın, kuzgu, yaman kuzgu adamı olup git olursa, uzun yolunu yavaşlantırış için. Ve ahdi vardı, ahdi giyemem fokumasa. Kafir mi, Müslüman mı, farkı yok, ahd verdi mi? Ahtiga vafo qilmasdan o'ldirib ketaversa, menda emas deganlar bu odam. Falaysa minni degan. Nima uchun qilsa ham bu ishlar degani. Hozir masalan aytamiz-ku, hozir odamlarda ba'zi shunaqa fikrlash bor. Bir hammani bir silam bir yuqib yuborish kerak deydi. Hech qachon bu islom yo'l emas unaqa yo'l ya'ni. Hammani bir silam yuqib yuborib, keyin yangicha odamlar chiqish. Bu siz Nuh alayhisalom emassiz, hammaga do'ybat qilib, la tadar al-ardi minal kafirin dayyara deydi. Bir yuzingizni birontan qoldirmadik. Rasulullohga ham berilmagan bu qislar. Hamma bir salomni yuqib yuborib, keyin yaxshi odamlar chiqarib, bunaqa ish qilish degan. Odamlar bu dunyoni boshqaraman deydi-da. Bu Alloh boshqarib qo'yadi agar xohlasa dunyoni. Alloh bizga bu narsaga buyurmagan. Bizda ishimiz bor, shu o'zimiz ishimizni qilamiz. Ya'ni buyurish kerak bo'lsa buyuramiz, qaytarish kerak bo'lsa qaytaramiz. Lekin undan u yog'iga o'tilmaydi. Ya'ni odamlarda hammasini boshqarish kerak, ularga iymonni kirgizib qo'yish kerak degan narsa bu noto'g'ri fikrlash ya'ni. Shuning uchun aytayaptilarki, kim shu chiqib olib ummatga yaxshisi bormi, yomon bormi, hammani kim qarshisi bo'yni olib ketaversa, mu'mindan saqlanmasa, ahdini ahdiga vafo qilmasa, mendan emas deganlar. Va man mata tahta ro'yatin ammiya, kim ko'r-ko'rona bayroq ostida urushsa, asobiyat uchun g'azab qilsa, asobiyat uchun jang qilsa, u ham jahiliyat o'limidan o'lim topdi deganlar. Ko'r-ko'rona bayroq degani g'oya aniq emas. Ya'ni kim boshqaryapti bu bayroqni, aniq emas. Qayerga qarab ketyapti bu bayroq, aniq emas. Ular nimani reja qilyapti kelajakda? Aniq emas. Va boshliq kim o'zi? Aniq emas. Ana shunaqangi nima deyiladi? Ro'ya ummiya deyiladi. Masalan, hali muzohoratlar bo'ladi-yu. Muzohoratlarga chiqdik deydi, hamma chiqdi, ketdi. Nima bo'lyapti? Qayerdan? Kim boshqaryapti muzohoratni? Kim tuzyapti uni? Uni ortdan kim foyda ko'ryapti? Kim ziyon ko'ryapti? O'sha narsalar aniq emas. Shun tagida chiqib ketsa, ko'tar-ko'tar qilib, ana shu qavm parastlik uchun asab g'azab qilsa, ya'ni hali bir shaxsni ko'tarib chiqishadi-yu holatda namoyishlarda. Masalan, bizda Mursini ko'tarib chiqdi, Turkiyada Erdo'g'onni ko'tarib chiqdi. Ana shu o'sha odamni hozir ko'tarib chiqyaptimi? Ana shu asabiyat degani. Nima degani? O'sha qavm parastlik degani. Bir asabiyat uchun g'azab qilib ko'tarib turib chiqsa yoki o'sha uchun urushaman deb chiqsa, o'shida o'lib qolsa jahlan o'lim topdi degani. Endi biz hozirgi kunda uni shahid deb yuradimiz. Aslida bu jahlan o'lim topdi deyapti ya'ni. Hop, endi odamlar aytsa-ki, yo'q, biz shariatni istab chiqyapmiz desa, shariatni istab u odamni rasmini ko'tarib chiqilmaydi-da. Shariatni istab ya'ni. Sahobalar hattoki masalan Usmon roziyallohu anhu ham rasmini ko'tarib chiqmagan u. O'sha Usmon roziyallohu anhu deb bo'ldi masalan, Ali roziyallohu anhu, Umar roziyallohu anhu tasdagi fitnalar. Lekin hech kim shu uchun chiqmagan u ya'ni. Va keyin bir narsa navbatga olish bo'lish kerak. Masalan, siz aytishingiz mumkin, yo'q, men shariatni istab chiqyapman. Siz. Lekin agar o'sha yerdagi savodul a'zom boshqa narsani istab chiqayotgan bo'lsa, hammaga bir xil hukm bo'ladi. Siz niyatingiz qiyomatda boshqacha tirilishingiz mumkin, lekin baribir dunyoda hammaga bir xil hukm bo'ladi. Savodul a'zom degan o'shadagi to'da aksari nimani deb chiqqan? Masalan, 10 ming odamdan 100 tasi shariat deb chiqyapti ekan deydi. Xo'p, mayli. Lekin qolganichi 9 ming ta odam nima deb chiqyapti masalan? Ana shularning hammasi aksar g'oyaga qaraladi. O'sha aksar g'oyaga qarab hukm keladi. واللفظ لعمر بن علي اخرجه مسلم من حديث حماد عن ايوب عن اسامه بن شريك قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من جاء الى امتي وهم جميع يريد ان يفرق بينهم فاقتلوه كائنا من كان كائنا من كان kim ummatimga kelsa ummatim jamoat bo'lib bir butun bo'lib turgan paytda ularni o'rtasiga firqa solsa hamma bir tuzuk yashayotganda hamma bir tuzuk masalan bir musulmonchilik birdamlik bo'lib yashanayotganda odamni o'rtasiga firqa soldi, uni o'ldiringlar kim bo'lsa ham deganlar. Kim bo'lsa ham, ya'ni musulmonmi, farqi yo'q, firqa solgan odamni o'ldiringlar degan. Hadis bu nimada keldi? Imom Nasoiyda keldi. Fi kitob Tahrimud dam
degan kitobda bu hadisni ma'nosi ko'p, ya'ni boshqa hadislarda ham bor. Bu aslida xalifalik haqida kelgan. Asl hadisda Imom Muslimda bor bu. Ya'ni idai bu ali xalifataini yoki boshqa sahihlarda ham bor. Faqtulul axiro minhuma. Bir vaqtda ikkita xalifaga bayat berib qo'yilsa, ikkinchisini o'ldiringlar degan. O'sha hadis shu ma'noda. Ya'ni bir xalifa bor edi, musulmonlar jamoat bo'lib turuvdi, keyin ikkinchisi chiqib, men ham xalifaman deb da'vo qilib o'ziga chaqiryapti odamlar. Ana shu paytda ikkinchisi firqa solyapti deyilar, o'shani o'ldirdilar. Ya'ni agar yengil yo'l bilan daf bo'lmasa, yengil yo'l bilan ketsa bo'ldi, ketsin, qolsin, qo'yib yuboriladi. Orqasidan qo'lab yurilmaydi, o'ldirish kerak ekan. Agar yengil yo'l bilan daf bo'lmasa, ikkinchisini o'ldirdilar ya'ni. Bu qachon? Yana takror aytayapmiz. Ummatim jam bo'lib turganda o'rtaga firqa solsa deyilgan. Hozirgi kunda masalan eng bu hadisni qo'llaydigan odamlar madhariylar. Ular mana shu hadisni olganda bitta musulmonni olib davlatga topshirib yuborish ularga muboh, ana shu hadislarni hujjat qiladi. Nimaga desam, Rasululloh kelib o'ldirishga ruxsat bergan firqa solganlar deydi. Ha, kim firqa sol desa, sizlar xavorijlar, hamma yaxshi yashab yuruvdik, firqa soldinglar ichimizga deydi. Ya'ni qachon demak, hozir bu ummat jam bo'lib turganda haq ustida. Shu narsani tushunib olish kerak. Ummat o'zi jam bo'lmasa, o'zi bir xalifa yo'q bo'lsa, o'zi bir haq ustida bo'lmasa odamlar unaqa holatda o'zi haqqa chaqirganda bu faqtuluhu kaynaman kan degan gap ishlamaydi bu yerda ya'ni. Hop, keyingisi Usamat ibn Sharikdan qala samiatu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yaqul yadulloh ala jamoat deganlar. Allohning qo'li jamoat ustida. Agar bir shoz odam ulardan ajralsa, shaytonlar uni tortqilab ketadi. Ya'ni chetga chiqqanda o'g'rob, bo'rob ketadi-da. Ayrilgan qo'ydi bo'riydi deydi-yu. Shunga o'xshab musulmonlar jamoatdan ham ayrilganini shaytonlar olib qochib ketadi. Yangicha bir balo bo'lib chiqadi u-chu. Yangicha bir toifa bo'lib chiqadi. Xuddiki qo'yni qo'ylarning bo'risi olib qochib ketganidek. Odamni ham podadan ajralgandan keyin ana shunaqa qilib shaytonlar olib qochib ketadi deyapti. Ya'ni yangicha bir jamoat qilib, yangicha bir fitna qilib chiqaradi. Keyingi isnod Abdulloh ibn Amrdan. Qala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "La ya'tiyanna ala ummati ma ata ala bani Isroil hazval na'li bin na'l." Bani Isroilga nimalar kelgan bo'lsa, ummatimga ham xuddi shular keladi, qadamma qadam deganlar. Hatta law kana fihim man ya'ti ummuhu alaniyatan lakana fi ummati man yaf'alu zalik. Bani Isroilda onasiga ochiqcha zino qiladigan odamlar bo'lgan bo'lsa, ummatda shunaqa qiladiganlar bo'ladi. Nima qilgan bo'lsa o'shalar o'tgan ummatdagilar. Bular ham hal o'shani qiladigan hammasi. Min huna hadisun sabit inna bani Isroil iftarahu ala 72 firqa va yaziduna alayha milla. Ziyoda ham qiladi. Bani Isroil 72 taga bo'lingan bo'lsa ular nechta qiladi musulmonlar? Musulmonman deganlar 73 ta firqa qiladi degan. Ma fi hadisin sabitin va ummati ala 73 milla. كلها في النار إلا واحدة فقالوا يا رسول الله وما هي في حديث ثابت فقيل له من الواحدة كم بتاس جنة كريديا الذي أنا عليه وأصحابي من أصحاب الله في حديث ثابت فقال ما أنا عليه وأصحابي من أصحاب الله من يلدبوا جل في إنجلسات أنا سبن مالك تم يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن بني إسرائيل افترقت على 71 فرقة كلهم في النار إلا واحدة فقيل يا رسول الله يا رسول الله وما هذه الواحدة فقبض يده وقال الجماعة لله جماعة لله واتسموا بحمد الله جماعا ولا تفرقوا يوم شو فرد حديث بروز خطو قلن حديث ويوم خطو شو حديث كان كينج حديث كتامل بروز الليجن شو حديث هاب Abdulloh ibn Luhay aytadi. Hajjajna ma'a Muaviya. Muaviya radhiyallohu anhu bilan haj qildik. Hamma qodimna Makkata, Makka kelganimizda peshinni o'qidik Makkada. So'ngra turib aytdilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar. Ahli kitob 72 millatga tarqalib ketdi. Va mana bu ummat 73 taga tarqaladi. Ya'ni firqaga. Hammasi jahannamda illa bir jamoatgina jannatda deydi. Jamoat kim? Ya'ni ahli sunna va jamoa bo'lgan va sahobalar yo'lini tutganlar. Qala innahu sayakhruju fi ummati qawmun yatajara bihim kama yatajara al-kalabu bi sahibihi fala yabqa minhu 'arqun wala mifsalun illa dakhalahu. Ummatimda bir qavm chiqadi. Yatajara bihim degani ularni ichida joriy bo'lib ketadi. Tarqab ketadi. Xuddiki
kelep sahibiga taqib ketgandik. Ya'ni quturgandaligi virus kimni tishlasa tarqab ketaveradi-yu. Ana shunaqangi bir virus chiqadi, ya'ni bir zalolat firqa deganida bir adashuv firqasi chiqadi. Xuddi ana shu quturgan kimni tishlasa hammaga tarqab ketaveradi-yu quturish kasali. Ummatni ichiga mana shu tarqab ketadi. Biror tomir, biror bug'um qolmasin kiradi. Agar tishlasa hammaga kiradi-yu ya'ni. Ana shunaqa bo'lib o'sha firqa tarqaladi degan. Alloh alam bu qaysi bir firqa ya'ni. Ehtimol xavorijlik, ehtimol irjo, boshqa firqalar ya'ni. Xo'p. Albatta, bu bir firqa bo'ladi. An Amr ibn Qays ibn al-Mula'i an Davud ibn as-Salik an Abi Ghalib qala kuntu bi Dimashq zaman Abdul Malik. Abdul Malik ibn Marwan zamonida Damashqda edim deyapti. Havarijlarni boshlarini ko'tarib olib kelindi, mana havarijlar. Fa nusibat ala a'wad, yog'ochlarga suq qo'yildi tiklab boshlarini havarijlar. Fajitu li anzur il fiha, kelib qaradim havarijlar boshlariga. Fayda Abu Umama indaha, qarasam sahobiy Abu Umama turgan ekan boshlariga qarab, sahobiy. Ya'ni Abu Umama bosh turibdi degani yo'q. Sahobiy Abu Umama tirik, kelib turib havarijlar boshiga qarab o'tibdi ya. Fadanavtu fanazartu ilayha, kelib mendan boshlariga qaradim. Summa qola, keyin haligi Abu Umama aytdiki, kila bunnar dedi ular. Jahannamning itlari bular dedi. Havorijlar qaraydi shu marta. Sharru qatla tahta adimis sama, osmon gumbazi ostidagi eng yomon o'ldirilgan odamlar bular. Osmon gumbazi ostidagi eng yomon bular. Va ularni o'ldirganlar eng yaxshi. Va man qataluhu, ular o'ldirganlar. Havorijlar o'ldirgan kishilar bor-ku. Havorijlar o'ldirgan kishilar eng yaxshi o'lgan kishilar ular. Osmon gumbazi ostidagi shahidlar ya'ni. Uch marta shunday dedi-da, so'ngra yig'ladi. Shunda men aytdimki, Abu Umama, nimaga yig'layapsiz dedi. Qola aytdiki, chunki ular ham bizni dinimizda edi dedi. Ularning oqibatini zikr qildik. Ya'ni ular ham musulmonman deb yurardi, ularning oqibatini qaradiganda. Ular ham musulmonman deb yurardi, ularning oqibatini qaradiganda. Fa qultu lahu shay'un taquluhu bi ra'yik am shay'un sami'tahu min Rasulillahi sallallohu alayhi vasallam. Bu narsani siz o'zingiz fikringiz bilan aytyapsizmi? Agar kila bunlar deb aytayapti-ku bir gaplarni. Yoki Rasulullohdan eshitganmisiz deb so'radi. Shunda Abu Umama aytdiki, "Ha, men juda jur'atli ekanman-da unday bo'lsa, agar Rasulullohdan eshitmagan bo'lsam" dedi. Ya'ni aytib yuboraveramanmi o'zimcha, shunday jur'atli odammanmi deganda, bir eshitmagan narsani gapirib yuboraveray degan. "Inni idzan lajari" deb 3 marta aytdi. "Idza lam asma'hu min Rasulullah sallallohu alayhi vasallam", Rasulullohdan eshitmagan bo'lsam. Bir marta emas, ikki marta emas, uch marta emas, yetti martagacha sanadi. Ya'ni yetti martalab eshitganman men dedi-da uni. Narsan Rasulullohdan. Lama haddastukum, agar shuni eshitmaganimda yetti marta ham sizlarga aytmagan bo'lardim, deyapti. Rasulullohdan eshitganman. Ama taqra'u hadhihi al-aya fi Ali Imron, Ali Imrondagi mana oyatni o'qimaganmisan dedi. Yawma tabiyatu wujuhu va taswadu wujuhu degan oyat. Bir kun yuzlar bor, o'kunda yuzlar oqaradi, bir yuzlar qoriyadi. Ila oxir al-aya. Ya'ni bu o'shalar ham shu jumladan demoqchi-da xavorijlar. Qora ixtilofal yahudu ala 71 firqa. Yahudlar 71 firqaga bo'lingan bo'lsa, 70 firqasi jahannamda ularni. Bir firqasigina jannatda yahudlar. Haqiqiy yahudiylar-da ular, o'tib ketgan. Bu nasroniylar ham 72 firqaga bo'lingan bo'lsa, ularda ham 71 firqasi jahannamda, bir firqasi jannatda. U ham haqiqiy o'tib ketgan nasroniylar-da ular. Hozirgi nasroniylar emas. Va mana bu ummat bo'lsa 73 ta firqaga bo'linadi, 72 tasi jahannamda, bittasi jannatda. Qolina atlana, bizga sifatlab bering ularni. Kim ular deganda as-savadul azomlar. Ya'ni katta jamoat, ya'ni o'tgan jamoat.